Salom do'stlar, sizlar bilan Sardor. Yana va yana Marvel hayron qoldirishda davom etmoqda. Hech kim kutmagan bir paytda Qasoskorlar final filmi uchun video chiqarildi. Bu video treyler, teaser, hatto TV spot ham emas. Bu biletlar sotilishi boshlangan kunga atab film uchun chiqarilgan maxsus video rolik. Bu videoda deyarli barcha sahnalar yangi. Ikkitasidan tashqari. Video oldingi ikkita treyler va TV spotlardan ancha yaxshi va undan ko'proq ma'lumotlar bor. Tony va Steve'ning suhbati, kostyumdagi Kapitan Marvel va nihoyat Thanos ham ko'rsatishdi. Bundan oldingi treylerda esa Thanosning faqat qo'lini ko'rsatishgan edi. Afsuski bu videoda ham Hulkni ko'rsatishmadi. Ammo hech xavotir olma. Bu filmda ishtirok etadi va muhim vazifalardan birini bajaradi. Ko'p gapirmasdan videoni tahlilini boshlaymiz. Avval esa videoni o'zbekcha titrlardagi tarjimasini tomosha qiling. Shunda tahlilni tushunishingiz osonroq bo'ladi. Yaxshilab o'rnashib oling. Biz boshladik. If we do this, we'd be going in short-handed. Yeah, you mean because it killed all our friends? We owe this to everyone who's not in this room to try. It's not about how much we lost. It's about how much we have left. We're the Avengers. We gotta finish this. You trust me? I do. Live with your own failure. Where did that bring you? Back to me. Tickets on sale now. Birinchi sahna qasoskorlarning qarorgohi bilan boshlanadi. Keyingi sahnada esa Bruce, Rhodey, Cap, Natasha, Raketa, Nebula, Scott, Clint va Kapitan Marvel tirik qolgan barcha qasoskorlar qarorgohida gaplashishyapti. Buni videoning keyingi sahnalaridan bilib olishingiz mumkin. Ular vafot etganlarni eslashadi. Buni birinchi treylerdagi sahnada ko'rib turibsiz. Scott Langning rasmiga e'tibor bermang. U montaj qilingan. Chunki uning o'zi qasoskorlar qarorgohida. Ha, filmning boshidan Kapitan Marvel, Stark va Nebula, Clint hamda Scott Lang qasoskorlar qarorgohiga kelishadi. Bu esa filmning boshidan oxirigacha xullas so'z bilan ta'riflab bo'lmaydigan darajada bo'ladi degani. Videoni Marvelning logotipigacha bo'lgan sahnalarida tushkunlikka tushgan qasoskorlarni ko'rsatishdi. Natasha va Steve qasoskorlar qarorgohida do'stlarini eslayapti. Qasoskorlar qarorgohida ekanligini bilish qiyin emas. Marvelning logotipiga e'tibor bering. Logotip qolgan treyler va TV spotlardagi kabi kulga aylangani yo'q. Bu esa qasoskorlar g'alaba qozonishi aniq bo'lsa-da, buni qisman anglatadi. Va nihoyat, oldingi treylerdagi kadrda qarorgohga Tony va Nebula Benatarda kelishi bu videoda tasdiqlandi. Raketa Nebula bilan ko'rishadi va ular tushkun holatda, chunki ular yaqin do'stlarini yo'qotishdi. Ular Benatarning eshigida o'tirishibdi. Atrofga e'tibor bergan bo'lsangiz, qasoskorlar qarorgohining hovlisi va u joyga Benatar qo'ngan. Starkni ham Pepper qarshi olyapti. Bu esa Pepper ham filmning boshidan qarorgohga kelishini bildiradi. Stark esa bir ahvolda, rangida rang yo'q. Demak, o'tgan treylerdagi kadrdan har kimni ham qirqib olib tashlashgan bo'lishi mumkin. Raketadan tortib Pepper Pottsgacha. Keyinchalik Tony Pepperga ham kostyum yasab beradi. Bu esa Tonyning yangi Mark 85 kostyumi. U yerda kelgandan so'ng o'z laboratoriyasiga boradi va o'ziga Pepperga va Rhodeyga yangi kostyum yasaydi. Bu kadrda u o'z laboratoriyasida Peter bilan tushgan suratiga qarab uni eslayapti. Bu shahar Nyu-York. Stark nima qilayotgani aniq emas. Balki u yangi kostyumni sinovdan o'tkazayotgandir.
Klint ham qasoskorlar qarorgohida. Uning qo'lidagi tatuirovka esa skelet samurayning rasmi. Uni ham filmning boshida Natasha topib keladi. U Xitoyda nima qilishi mumkin? Ba'zi teoriyalarga ishonsak, Klint Xitoyning Yakuza nomli guruhidan Torning Mjolneri bo'laklarini olishga borgan. Stark u metal orqali ikkinchi perchatkani yasaydi. Stark birinchi vibraniumdan perchatka yasaydi. U toshlarga dosh bera olmaydi. Keyin esa uru metal orqali yasamoqchi bo'ladi. Bu teoriya haqiqatga o'xshaydi, lekin har nima bo'lishi mumkin. Buni film chiqqanidan so'ng bilib olamiz. Where's the Avengers? We gotta finish this. Bu sahnani oldingi treylerdagidan aniqroq va yaxshiroq qilib ko'rsatishgan. Bu videoning eng ajoyib sahnalaridan biri. Ular kimgadir qarashyapti. Menimcha ular Kapitan Marvelning jangga chorlovchi nutqini tinglashyapti. Bu kadrda meni e'tiborimni tortgan narsa Raketaning kostyumi. Bu uning haqiqiy kostyumi. Komikslarda ham xuddi shunday ko'rinishda bo'lgan. Oxir-oqibat Stark va Steve yarashishadi. Shuncha yillik nizodan keyin ular qaysi joyda turganligi aniq emas. Nyu-Yorkka o'xshaydi. Lekin bir narsa aniq. Starkning kiyimiga e'tibor bering. Suratga olish ishlaridagi rasmdagi bilan bir xil. Qizig'i shundaki, rasmda u o'tmishga qaytgan 2012-yilga. Demak, bu sahnada Stark, Bruce va Scott o'tmishga sayohat qilishmoqchi bo'lishgan sahna. Bu kadr o'sha o'tmishdagi sahna deyishingiz mumkin. Lekin Steve'ning kostyumi hozirgi paytdagi. Rasmlarga qarasak, Tony'ning qo'lida sumka bor. Katta ehtimol bilan bu sumkada Starkning yasagan perchatkasi bor. Kapitan Marvel va boshqalar Benatarda sayohat qilishyapti. Qasoskorlar haqidagi yangi ma'lumotlar chiqargan videoyim bilan bu kadr mos tushadi. Kapitan Marvel o'z kostyumida. Ajoyib. Bu Thanosning yangi suyutil ishi 2 nomli kemasi. Kemadan dumaloq shakldagi kemalar chiqyapti va mayda kemalarni ham ko'rishingiz mumkin. Thanos qaysidir sayyoraga hujum boshlamoqchi, lekin yerga emas. Orqadagi sayyora yer emas va yerning oldida bunday sayyora yo'q. Balki Ksandarga bo'lgan hujum bo'lishi mumkin. Bu kadrda esa Nebula va Rhodey Benatardan Thanosning kemasiga qarashayotganday qilib ko'rsatishgan. Menimcha unday emas. Ular boshqa narsaga qarayapti. Rhodeyning kostyumiga e'tibor bering. Rhodeyda ham kostyumlar kolleksiyasi bor degan fikr paydo bo'ldi. Chunki har qanday yangi videoda uning kostyumlari o'zgaryapti. Menimcha bu Marvelning navbatdagi nayranglaridan biri. Agar rostdan ham kostyumlarda ko'p bo'lsa, bu filmning qaysi qismida ularni o'zgartirishga ulgurar ekan. Juda qiziq. Raketa va Thor bir joyda. Ularning yuzlaridagi sarg'ish rangdan bilishingiz mumkin. Ular qayerda bo'lishi mumkin? Menimcha ular ham Thanos bilan jang paytida. Raketaning oldidagi uchqunlarga e'tibor bering. Mana bu sahnada ham shu uchqunlarni ko'rishingiz mumkin. Ular nimagadir hayratda. Balki qaysidir qahramon o'limiga bo'lishi mumkin. Ajoyib sahna. Stark, Cap va Thor nimagadir suyanib qolgan Thanosning oldiga borishyapti. Thanos qimirlamayapti va yonida qilichi ham bor. Menda Thanos bu paytda o'lgan degan fikr paydo bo'ldi. O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Marvel bunday ma'lumotni spoiler qilmasa kerak. Marvel shuncha narsani ko'rsatgan bo'lsa-da, film chiqmaguncha aniq bir narsa deb bo'lmaydi. Bu shunchaki Marvel. Shu bilan video o'z nihoyasiga yetdi. Tahlil yoqqan bo'lsa, like-laringizni ayamang. Savol va fikrlaringizni yoki biron narsani payqagan bo'lsangiz, kommentariyada yozib qoldiring. Telegram kanalimga ham a'zo bo'ling. U yerda siz qo'shimcha yangilik va ma'lumotlardan xabardor bo'lib borasiz. Ko'rishguncha do'stlar. You could not live with your own failure. Where did that bring you?